Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. YouTube kanallarining birida qozonda xuddi tandirdagidek non yopganini ko'rib qoldim. Bugun men buni takrorlab ko'rmoqchiman. Birinchi navbatda 30 gram sutga bir qoshiq drosh solib, uni oshishiga olib qo'ydim. 15-20 minutlarda mana shu holga keladi. Buni ko'pchilik biladi albatta. Biron idishga iliqgina sutni solib, undan keyin yog', tuz va achitqimizni solib, yumshoqgina xamir qilib olamiz. Bu nonga qanaqa va qancha mahsulotda ketishini video ostida yozib qoldiraman. Bu sizni saqlab qo'yishingizga qulaylik tug'diradi. Xamir qilib bo'lganimizdan so'ng uni oshishi uchun issiqroq joyga olib qo'yamiz. Menda xamir 2 soatlarda oshib chiqdi. Bu jarayon ko'pchilikda turli xil vaqtlarda bo'ladi. Uni mayda-mayda bo'lak zuvalachalarga ajratib bo'lishimiz kerak. Bu ham sizni qozoningizga bog'liq. Agarda qozoningiz kattaroq bo'lsa, kattaroq zuvolachalar, agar kichikroq bo'lsa, kichikroq zuvolachalarga ajratib chiqasiz. Zuvolalarga ajratib bo'lganimizdan so'ng ustini toza paket yoki pishvoy plyonka bilan yopib qo'yishimiz kerak va 15 minutlarga dam beramiz. Dam olgan zuvalalarni non shakliga keltirib olamiz. Nonlarni yasab bo'lganimizdan so'ng o'rtasiga nonpar bilan uramiz. Agarda sizda nonpar bo'lmasa, vilka bilan shakl berishingiz mumkin. Ularga kunjut yopishtirish uchun ustini birozgina suvlab olamiz. Nonlar qozonga yaxshiroq yopishi uchun tuxumdan foydalandim. Uni oqini sarig'idan ajratib olib, oqini non orqasiga surtdim. Qozonni oldindan qizitib olishimiz kerak va nonni mana shu shaklda yopishtiramiz va 10 sekundcha ushlab turamiz, chunki u chiqib ketmasligi yaxshi yopishishi kerak. Nonlarni yopishtirib bo'lganimizdan so'ng qopqog'ini yopib 10 minutcha pishiramiz. Bu vaqt ichida nonlar qozonga yaxshilab yopishadilar. Shundan so'ng qozonni gazga to'ngarib qo'yib qo'yamiz. Olov o'rtadan pastroq bo'lishi kerak. Qizarib chiqqanidan so'ng uni bemalol dasturxonga tortib qilishingiz mumkin. Qozonda yopgan nonlarimning ta'mi tandir nonlaridan hech ham farq qilmaydi, juda ham mazali. Nonlarning bittasi qozonga sig'may qolganligi uchun uni duxovkada pishirib olgandim. Ikkalasini ham yeb ko'rganimizda qozon noni yana ham xush ta'm ekanligini sezdik. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak, nonlarni issiqlik vaqtida birozgina yog'lab olamiz. Shunda yaltirab ishtahani ochadi. Shunday usulda non yopib ko'rishingizni tavsiya etaman. Yoqimli ishtaha.